4-oktyabrdan umra ziyoratiga start berilyapti. Saudiya Arabistoni Haj vazirligi yangi turdagi koronavirus choralari doirasida 6 oyga yaqin to'xtatilgan umra ziyoratlari uchun qayta ariza qabul qilinishini e'lon qildi. Endi arizalar elektron shaklda, mobil ilova orqali qabul qilinadi. Ushbu ilova bugundan e'tiboran ishga tushirilishi kutilmoqda. Vazirlik tomonidan qilingan yozma bayonotga ko'ra, umra ziyorati 4-oktyabrdan e'tiboran bosqichma-bosqich qayta boshlanadi. Makkada 4-oktyabrdan boshlab mamlakatda bo'lib turgan umra qilishni istaganlar uchun 30% quvvat bilan Masjid al-Haram, jumladan Ka'ba ziyorati ochiladi. Manbalarga ko'ra, noyabr oyining boshidan boshlab Saudiya Arabistoni chet eldan kelgan umra ziyoratchilarini ham qabul qilishni boshlaydi. Ushbu bosqichda Masjid al-Haram va Masjid al-Nabaviy koronavirusga qarshi choralarga rioya qilgan holda to'liq quvvat bilan ochiladi. Urush nafasi. Aliyev harbiy holat e'lon qildi. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning farmoni bilan mamlakatda harbiy holat e'lon qilinadi. Bu vaqtda Ozarbayjon Respublikasi prezidentining yordamchisi, prezident ma'muriyati tashqi siyosat bo'limi mudiri Hikmet Hojiyev ma'lum qilgan. Qayd etilishicha, mamlakat konstitutsiyasining 109 va 111 moddalariga tayanib, ertaga 28 sentyabrdan boshlab butun Ozarbayjon hududida harbiy holat e'lon qilinishi to'g'risida farmon qabul qilingan. Unga binoan, harbiy holat paytida Baku, Ganja, Tovuz, Shamkir kabi qator rayonlarda soat 21 dan 6 ga qadar komendantlik soati e'lon qilinadi. Komendantlik soati paytida odamlarning shaxsiy guvohnoma va maxsus hujjatlarsiz ko'chaga chiqishi taqiqlanadi. Avtotransport vositalari harakati uchun maxsus choralar ko'riladi. Farmon tasdiqlash uchun Milliy Majlisga yuborilgan. Ayni vaqtda farmon deputatlar muhokamasidan o'tmoqda. Ma'lumot o'rinda, mamlakat konstitutsiyasiga binoan, mamlakatda harbiy holat, Ozarbayjon Respublikasi hududining ma'lum bir qismi haqiqatdan ham ishg'ol qilinganda, chet davlat yoki chet davlatlardan Ozarbayjon Respublikasiga urush e'lon qilinganda, Ozarbayjon Respublikasiga qurolli hujum qilish xavfi mavjud bo'lganda, Ozarbayjon Respublikasi hududining bloklanishi, shuningdek, haqiqiy xavf mavjud bo'lganda e'lon qilinadi. Lukashenko lavozimidan o'z ixtiyori bilan ketishi kerak. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko o'z lavozimini ixtiyoriy ravishda tark etishi kerak deb hisoblaydi. Bu hukumat inqirozi, zo'rlik bilan ushlab turilgan avtoritar hukumat. Lukashenko ketishi aniq, dedi Fransiya prezidenti. Macron shuningdek norozilik namoyishlarida qatnashayotgan belaruslarning jasoratiga qoyil qolishini ta'kidladi. Fransiya rahbari Belarusdagi vaziyatni hal qilishda muhim vazifa Rossiya yuklatilishi kerak degan fikrni bildirdi. Rossiya Belarus bilan juda yaqin aloqalarga ega, deya ta'kidladi Macron. U 14 sentyabr kuni Sochida Lukashenko va Vladimir Putin o'rtasida o'tkazilgan muzokaralarni esladi. Dushanba kunidan boshlab Macronning Litvaga tashrifi boshlanadi. Tashrif davomida u Vilnusda Belarus prezidentligiga nomzodini qo'ygan Svetlana Tixanovskaya bilan uchrashishi mumkin. Bu tashrif dasturiga kiritilmagan, lekin Tixanovskaya shunday istak bildirsa, uchrashuv bo'ladi. Putin Pashinyan bilan Tog'li Qorabog'dagi hodisalarni muhokama qildi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Tog'li Qorabog' atrofidagi vaziyatni telefon orqali Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan bilan muhokama qildi. Bu haqda Kreml matbuot xizmati xabar bermoqda. Suhbat Armaniston tomonining tashabbusi bilan bo'lib o'tgan. Tog'li Qorabog' mojarosi zonasidagi vaziyatni keskin yomonlashishi muhokama qilindi. Rossiya tomoni keng ko'lamli qurolli to'qnashuvlarning tiklanishidan jiddiy xavotir bildirdi, deyiladi matbuot xizmati xabarda. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari 27 sentyabr soat 6 dan boshlab Ozarbayjonga keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Unda harbiylar va tinch aholi vakillari halok bo'ldi. Shvetsariya va Avstriyada birinchi qor yog'di. Shvetsariya va Avstriyada birinchi qor yog'di. Sentyabrdagi qor ushbu mamlakatning hatto tog'li hududlari uchun ham noyob hodisa. Birinchi qorga sovuq havo oqimi sabab bo'ldi. Harorat keskin pasayib, sovuq shamollar esishni boshlagan. Bir hafta ilgari bu mamlakatlarda o'rtacha 20 daraja iliq havo hukm surib turgandi. Meteorologlar xabariga ko'ra, Shvetsariya janubiy sharqi hamda janubiy g'arbidagi Alp hududlariga 25 sm qalinlikda qor yog'di. Mamlakatda ilgari kuzda buncha qalin qor yog'magan ekan. Avstraliyaliklar esa erta qordan mamnun va tog' chang'i mavsumi yaxshi o'tishiga umid qilishmoqda.
Farg'ona vodiysida yer silkinishi sodir bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazi xabariga ko'ra, Toshkent vaqti bilan 13:49 da O'zbekistonda zilzila sodir bo'lgan. Zilzila koordinatalari 40-89 gradus shimoliy kenglik, 71-76 gradus sharqiy uzunlik, magnituda 2.10-9 bal, chuqurlik 6 km. Zilzila epitsentrdan Toshkentgacha masofa 217 km, janubiy sharqiy yo'nalish bo'yichani tashkil etadi. Zilzila O'zbekiston hududida, Namanganda 4 bal, Andijonda 2 bal, Farg'onada 2 bal. Namanganning yangi hokimi Bozorov bosh bo'lgan loyiha qarorini bekor qildi. 27-sentyabr kuni Namangan viloyatining yangi hokimi Shavkat Abdurazzoqov Guliston mahalla fuqarolar yig'iniga borib, aholi vakillari bilan uchrashdi va ushbu hududdagi uylar o'rnida qurilish rejalashtirilayotgan Namangan City loyihasi bo'yicha qaror bekor qilinganini ma'lum qildi. Hokim o'z so'zida shikoyatlar o'rganib chiqilganligini qayd etib, ushbu loyiha bo'yicha qaror bekor qilinganini, uni aholi uylari bo'lmagan boshqa hududda qurish rejalashtirilganini aytdi. U aksincha Guliston mahallasini obod qilishga so'z berdi. Birinchi navbatda yo'llar ta'mirdan chiqarilishini ta'kidladi. Shu kunning o'zida hokim loyihaga ajratilgan yangi yerni borib ko'rdi. Hokimlik matbuotiga ko'ra, Namangan City loyihasi Yuksalish mahallasi hamda Orzu kichik sanoat zonasidan To'raqo'rg'on tumaniga olib chiquvchi yangi yo'l o'tadigan hududda barpo etiladi. Yangi quriladigan yo'l bo'yicha Smart City loyihasi amalga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Eslatib o'tamiz, 2019-yilning oktyabr oyida Namangan viloyatining sobiq hokimi Xayrullo Bozorov hamda Abdulaziz Al-Kusari tomonidan Namangan shahrida 78 gektar yer maydonida Namangan City ishbilarmonlik markazini qurish bo'yicha memorandum imzolangan edi. Ishbilarmonlik markazdan biznes markaz, zamonaviy savdo majmualari, 3 va 4 5 yulduzli mehmonxonalar, ofislar, konferensiyalar saroyi, ko'rgazma zallari, turar joylar va villalar, maktablar, bolalar bog'chasi, restoranlar va boshqa ijtimoiy soha obyektlari o'rin olishi aytilgan edi. Loyihani moliyalashtirish to'laligicha Al-Kusari Company kompaniyasi mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Lavrov xavotirda, u 3 mamlakat tashqi idoralari rahbarlariga qo'ng'iroq qildi. Rossiya Federatsiyasi tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov 27-sentyabr kuni Ozarbayjon va Armaniston qurolli kuchlari o'rtasida boshlangan to'qnashuvlar sabab 2 mamlakat tashqi ishlar vazirlari bilan muloqot qildi. Lavrov eng avvalo arman tarafiga qo'ng'iroq qilgan. Lavrov Armaniston tashqi ishlar vaziri va Ozarbayjon Respublikasi tashqi ishlar vaziri bilan muloqotda aloqa liniyasida davom etayotgan keng miqyosli jangovar harakatlar, qurbonlar va yaradorlar to'g'risida kelayotgan ma'lumotlardan jiddiy xavotirda ekanligini bildirgan. U zudlik bilan sulh tuzish zarurligini ta'kidlagan. Qayd etilishicha, Rossiya Yevropa hamkorlik va xavfsizlik tashkiloti Minsk guruhining boshqa hamraislari bilan birgalikda vaziyatni barqarorlashtirishga qaratilgan vositachilik harakatlarini davom ettiradi. Lavrov muloqotni Turkiya Respublikasi tashqi ishlar vaziri bilan davom ettirgan. Rossiya tashqi ishlar vaziri ikki mamlakat tashqi idoralari rahbarlarining suhbatini faqat umumiy ma'noda yoritgan. Suhbat mazmunidan tashqari uning detallari, Turkiya tomonining qarashlari ochiqlanmagan. Turkiya rasmiyatchiligi, jumladan prezident Erdo'g'on va tashqi ishlar vazirligi Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi mojaroda Ozarbayjonni har tomonlama qo'llab-quvvatlashini aytib chiqqan. U Minsk guruhini qariyb 30 yildan beri Tog'li Qorabog' mojarosiga ko'z yumib kelayotganlikda ayblagandi. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari 27-sentyabr soat 6 dan boshlab Ozarbayjonga keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirib, butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Unda harbiylar va tinch aholi vakillari halok bo'lgan. Armaniston hujum Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganligini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlaridan chetga chiqishlarini so'radi. Holat bo'yicha Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev xalqqa murojaat bilan chiqib, to'qnashuv Ozarbayjonning provokatsiyasi emasligini aytdi. Nikol Pashinyan esa mamlakatda harbiy holat va umumiy safarbarlik e'lon qildi.